Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Xalqaro press-klub masofada bugun Andijondagi 3-chi sonimiz efirga chiqyapti hozir. Biz bugun hozir Andijon tumaniga keldik. Andijon viloyati Andijon tumaniga keldik va biz ko'targan shu 4 gektargina mo'jazgina baliq fermasi bu. Uni nomi Valley Fish, ya'ni vodiy baliqlari. Biz baliqni boqishda, masalan, bu sohada nima kamchiliklari bor va bu yerda bugungi zamonaviy innovatsion texnologiyalardan qanchalik foydalanilgan. Men o'ylaymanki, bu mana shu lavhamiz hozir juda ko'p baliq boqayotgan, chunki biz bilamiz, oxirgi 3-4 yilda bu soha juda rivojlandi. Baliq boqayotgan mutaxassislarga juda ham qiziq bo'ladi va o'ylaymiz, bu tajribani ommalashtirish kerak, chunki Andijon sharoitida juda qisqichina, bor yo'g'i 4 gektar joyda juda ko'p baliq. Hozir biz sizga ko'rsatmoqchimiz uni. U masalan shu don bilan boqiladi. Mana shu donning o'zi juda boyitilgan va mineral oqsil moddasi ko'p. Assalomu alaykum. Men tanishtirmoqchiman Muhammadali aka Po'latov, shu loyihani rahbari. O'zlari shuni juda mehr berib ishlayaptilar. 2 yil bo'pti boshlanganiga va ko'pchilik tanish mumkin, bu kishi karate bo'yicha jahon chempioni. Charchamayapsizmi? Karatedan keyin bu ish bilan shug'ullanish qanchalik sizga zavqli? Mana shu holatga, mana gektaridan 100 tonna hosil olishlik uchun albatta odam jismonan sog'lom bo'lish kerak bo'lyapti. Bu karateda foydasi haqiqatda juda ham katta. Kerak bo'lsa shu tuni kun ishladikda va mana shu sizlar ko'rib turgan natijaga erishdik. Hozir bu yerda qancha baliq bor 4 gektarda? 4 gektarda 300 mingta sazan balig'i bor. 300 mingta sazan. 300 mingta, ya'ni 200 gektarda ekstensiv usuldagi 200 gektarda balig'i hozir intensiv usulda 4 gektarda turibdi. Demak, e'tibor berishdan so'raymiz. Xuddi shuncha baliq odatda boshqa joylarda 200 gektar katta hududda bo'ladi, lekin siz bu yerda 4 gektarga sig'dirgansiz. Aha. Bu texnologiyani mana kelishib so'raymiz. Hozir mana siz aytasiz, ko'p baliqchilar ham shunga e'tibor berish kerak. Nima bilan boqasiz baliqlarni? Umuman baliq uchun 3 ta narsa kerak. Toza suv va havo va yuqori oqsilga bo'lgan boyitilgan yem kerak. Mana shu narsani ta'minlab bera olsak, demak baliqni 1 gektarda 100 mingtalab tashab, gektaridan 100 tonnadan 500 tonnagacha hosil olsa bo'lar ekan. Biz buni amalda ko'rib turibmiz. 300 mingta baliq bor, to'g'rimi? Aha. Kuzga borib bularni toshi qancha bo'ladi va qancha siz necha tonna hosil olish mo'ljallayapsiz shu 4 gektardan? Shu 4 gektardan xudo xolasa, bu haligi o'zimizda baliq ovi degan gap bor, lekin hisob kitoblarimizga qaraganda tajribadan kelib chiqib 600 tonna hosil olishga imkoniyatimiz yetarli. Shuni bir ko'rsak bo'ladimi hozir? Albatta. Vibratsiya bu yerda baliqlar o'zi yem don qilishini biladi mana. Mana hozir don, shu don sepilyapti. Va bu baliqlar boryapti. Oho'y, Muhammadali aka, hozir mundoq qarasangiz, baliq suvdan ham ko'p tetuyladi. Bu loyiha Markaziy Osiyoda bitta, juda unikal va men hozir shu loyiha rahbaridan iltimos qildimki, shu sizlarga teletomoshabinlarga ishlash jarayonini ko'rsatib berish uchun. Bu soham bilmaganga, bu katta 4 gektardagi akvarium deb tuyuldi. Va biz bilamiz, uyda akvarium bo'lsa, uni suv tozalanadi, filtrlanadi, boshqa bo'ladi. Men nazarimda bu juda katta, juda buyuk akvariumga o'xshadi. Shuning uchun men iltimos qilardim, o'zingiz shu bo'ladigan jarayonni gapirib bersangiz. Baliqni o'ziga ratsioni bo'yicha yemini, kunlik ratsionini berib turish kerak. Shunda baliqdan yaxshi daromad qiladi. Juda ko'pchilik shu baliqni suvga tashlaydida, bahorda, kuzda kelib uni ovlash harakatini qiladi, hech narsa bermasdan. Undan natija bo'lmaydi. Mana siz aytganimdek, hali baliq uchun 3 ta narsa kerak bo'lsa, shundan 2-tasini mana shu uskunamiz bajarib beradi. Ya'ni suvni havzani o'zidan suvni tortib, soatiga 200 tonna suvni ham tozalaydi, ham kislorod bilan boyitadi. Mana shu mana o'zidan tortyapti suvni, bu yerda kislorodli konus. Suvni tarkibiga haqiqiy sof kislorodni biriktirib beradi. Suvni o'ziga. Mana shu boyitadi kislorod. Suvni kislorod bilan boyitib beradi. Mana shu gektariga 75 mingta bo'lsa, demak 300 mingta baliqqa kerakli suvni kislorodini boyitib beradi. Va bu yerda o'tgandan keyin mana bu yerda barabanli filtr. Bu yerda katta-katta narsalar, tosh yoki shunga o'xshagan narsalar mana shu filtr o'zi olib qolib tozalaydi. Va bu yerda mikrofiltrga o'tkazadi. Bu mikrofiltr o'sha suvdagi har xil ifloslar mana ko'rib turgan bo'lsangiz, o'zida ushlab qolgan. Bu tozalanib turadi. Bu o'zini funksiyasini bajaryapti.
Demek bir yerde mikrofiltreden ötkenden kegin bir yerde biyologiski filtr holatiga o'tadi. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar. Agar suvda kislorddan yana qanchadir kam bo'lsa, bu yerda avtomatik motor ishlab suvni yana anaqaga boyitib beradi. Mana bu yerda mana shu narsalar biologik filtr hisoblanadi. Mana suvdagi ifloslarni, iflos narsalarni ushlab beradi. Va oxirgi bosqichimizda siz bilan bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan har xil mikroblarni ultrafioletli lampa orqali bu yerda o'ldirib beradi. Toza holatga keldi. Faqat buni bakteriyasini o'ldirsak bo'ldi. Ya'ni hovuzani o'ziga qaytarib tushiladi. Hovuzdagi suv necha marta kuni bo'yi aylanadi? Bu 4 ta uskuna qo'yganmiz. Uskunamiz soatiga 800 tonna suvni qayta ishlab hovuzani o'ziga quyib beradi. Kompyuterli sistema bor. Mana shu yerda monitordan boshqariladi. Hammasi onlayn ko'rib turiladi. Onlayn boshqarish mumkin hatto. Demak, sizda bu oqova suv emas. Yo'q, oqova suv emas. Ozmon qisman kirib turadi, suvni parlanishini hisobiga boshqaga suv kirib turadi, bu yoqdan ozgina chiqib turadi. Suv ham tejaladi. Boshqa ekstensiya usuldagi ko'llarga borsangiz, gektardan 2 tonnadan hosil oladigan ko'lga borgan taqdirda ham bu yerda baliqni hidi urib ketadi. Bu yerda mana hozir 200 gektarni baliq bo'lgani bilan hech qanday mana ko'rib turibsiz, hid yo'q. Buncha baliqni bu yer ham hidga tutgan sababi mana shu uskunalarni eng yaxshilarini qo'yilganligi va suvdagi ifloslanish yo'q degan. Qayerdan olib kelgansiz bu uskunalarni? Xitoy Respublikasidan. Baliqchilik yo'nalishiga sarmoya ajratadigan bank bu ipoteka bank. Ipoteka bankni qoshida ipoteka lizing kompaniyasi ochilgan. Ipoteka lizing kompaniyasi mana shu uskunalarni 5 yilga 1 yillik imtiyozli davr bilan yetkazib beryapti hamma baliqchiga. Hozir respublika bo'yicha bir 20 tacha shundan qilinyapti endi yangi, lekin birinchisini boshlab biz hosilni, natijani ko'rsatib berdik. Mana shu uskunalarni olib kelib o'rnatishimizga albatta ipoteka bank va ipoteka lizing kompaniyasini juda katta yordami bor. Sababi shu baliqchilik yo'nalishiga ipoteka bank mas'ul bo'lgan. Bular o'zining ishini juda ham a'lo darajada bajaryapti. Mana shu uskunalarni Xitoy Respublikasidan olib kelib, xitoyliklarni o'zlari kelib o'rnatib beradi. 5 yilga, demak, 1 yillik imtiyozli davr bilan yetkazib berilyapti. Necha foizga olganiz? 16%dan. Muhammadalik, yana bitta savol. Bugun mahsulotingizni sotishni boshladingizmi? Biz bu uskunalarni olib kelib o'rnatishdan oldin Rezaksoy suv omborida hamda Farg'onada Qo'rg'ontepa suv omborlarida sadok usulida baliq boqishni boshlaganmiz va o'tgan yildan boshlab mana yetishtirilgan baliqimizni butun Toshkentdagi 20 ta bozor hamda hamma korzinka supermarketlarini har bitta demak magazinlariga yil 12 oy qishda ham yozda ham tirik baliqni yetkazib berib kelyapmiz va hozirgi kunda ham korzinka va makroga demak Valley Fish bizni mas'uliyati cheklangan jamiyati tirik baliq faqat bir dona ham uxlagan yoki o'lgan baliq yo'q tirik baliq yetkazib berib kelyapti. Daromad qanaqa bo'lyapti? Qissa bo'ladigan ish bo'lganligi uchun biz buni 77 o'lchab emas 70 o'lchab buni qilganmiz. Demak, loyiha o'zini o'zi oqlaydi. Mana kuzga borib qancha olasiz? Siz mo'ljalingiz qancha hosil olish? Bu yilga bizni Valley Fish mas'uliyati cheklangan jamiyati 2000 tonna baliq yetishtirishni o'zimizga maqsad qilib qo'yganmiz va bugungi kunda koronavirus bu ofatida har bitta mana bizga yurtboshimiz juda katta imkoniyatlar yaratib berdi. Biz ham endi o'zimizni ko'rsatadigan vaqt keldi. Men yurtboshimizga va'da berib aytdim kechagi kuni mana baliqni narxini oshirmasdan uzluksiz baliqni yetkazib berishga biz va'da beramiz. Qancha daromad pulni ayta olasizmi bo'lishi? Endi u katta daromad aka. Umuman O'zbekistondagi ekstensiv baliqchilar mana shu intensiv baliqchilikka o'tadigan bo'lsak, hozirda O'zbekiston hududida baliqchilik uchun ajratilgan yer 10 dan 1% intensivga o'tsa, demak iste'molimiz uchun yaroqli baliq yetishtiriladi. 10 dan 9ini demak boshqa qishloq xo'jalik ekinlarga yoki mana shu baliqlarga omuqda yem ishlab chiqarishga, bug'doy yoki bo'lmasam no'xat, shunaqa narsalarni o'zi uchun ishlab chiqarsa bo'ladi o'sha egallab turgan yerini. Sababi har bitta baliq ko'l bor joyga suv yetib borgan. U yerdan unumli foydalansak bo'ldi. Bugungi kun shuni talabi. Juda katta yer va juda katta kuba suv iqtisod bo'ladi. Buni boshqa narsalarga ishlatish mumkin. Endi yana bitta savol. Nechta odam ishlaysiz? Umuman bizni Valley Fish mas'uliyati cheklangan jamiyatda 200 ga yaqin odam ishlaydi. 200 ya. Sababi bizda
klaster darajasiga chiqdik. Ya'ni baliqni qayta ishlaymiz, odamlarga tayyor hamda yarim tayyor holatda yetkazib beramiz va umuman hammasiga xullas shu. Ishingizni rivojlantiramiz. Siz nafaqat karate, mana endi hozir baliqchilikda ham bir chempion bo'libsiz. Ishlaringizga omad tilayman va bir narsani aytmoqchiman. Biz Farg'onada bo'lganda oltiariqliklar fenomeni to'g'risida gapirdik. 60 metr quduqdan chiqarib toshli yerda mo'jiza yaratgan. Andijonga kelganda biz bu yerda ham bir mo'jizani ko'rdik. Andijonliklarni shu yerdan, mana ko'ryapsiz, suv havzasidan ham unumli foydalanib, har bir qarich yerdan foydalanish, yer bilan gaplashish, yerga mehr berishda Andijonni o'ziga xos noyob maktab bor. Ma'lumki, bu boshqalarga ham namuna bo'la oladi. Mana hozir biz Oltinko'l tumanining Cho'ntak mahallasidamiz. Bunday mahallalar O'zbekistonda yuzlab, minglab bor. Faqat buni diqqatga sazovor joyi shuki, mana shu hamma xonadonlar issiqxona orqali, tomorqalar orqali hayot kechirishadi. Bir qavatli, bir yarim qavatli imoratlar qurilgan. Xonadonni hozir biz lozim topdik, sizlarga ko'rsatishi issiqxonalari bor ekan, boshqasi. Shuni sizga bir ko'rsatmoqchimiz, chunki bunday oddiy bir xonadonda, mana Andijondagi oddiy bir xonadonda qanday qilib bugun tomorqa xo'jaligi qilyapti. Mana ko'ryapsiz, oddiy uy kichkina. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qizimisiz? Sizni joyingiz necha sotik hovlingiz? 10 sotik. 10 sotik. Ismingiz kim? Shodmonbek. Shodmonbek. Assalomu alaykum. Onaxon yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Shu ruxsat bersangiz bir ko'rib tanishib chiqsak. Sizning issiqxonangiz necha sotikka joylashgan? 5 sotik. 5 sotik. Bu 2.5 sotik. Bu 2.5 sotik va yonida kichkina 1 sotik. 1 sotik u nima yetishtiradi? Ko'chat yetishtiradigan. O'zingizniki. Ko'rsating bizga marhamat. Mana juda shinamgina ixcham joy. Ko'ryapsizlar, gaplashib turishga ham ijtimoiy masofani saqlashga juda imkoniyat kam bo'lyapti. Juda tor sharoit turmiz. Bu Andijonni o'ziga xos jihati. Har bir qarich yer hisobli. Nima ekansiz do'stim bu yerga? Pomidora alamini degan nav bu. Qachon ekdingiz bunu? Buni 20-fevralda ekkanman. Hozir 10 kunda pishadi, xudo xolasa. Hozir necha puldan sotyapsizlar? Hozir 12 ming so'm. Men ko'rdim, bundan oldingi ham joyiga bordik, Shoibjon aka. Ular ham alamin. Alamin hozir juda ko'p ketayotgan ekan. Alamin eksporti yaxshi. Qattiqligi uzoq turadi. Ya'ni hosildorligi serhosil. Siz buni mahalliy bozor sotasizmi yoki eksportgami? Eksport ham qilamiz, mahalliy eksport. Qani ichkariga kiring, yuring ichkariga. Bir ichkariga kirishga harakat qilib ko'ramiz. Buni eksporti qanday amalga oshiriladi? Shoibjonbek, buni eksporti mana shu mahallamizga fura keladi. Az hamma xonadondan o'zi yig'ishtirib olib ketadi. Pulini joyida beradi, darro. Pulini o'rnida beradi. Va qaysi davlatga ketadi furu? Rossiya, Qozog'iston. Shodmonbek, mana bu yerga hozir pomidor ekansiz, to'g'rimi? Bundan keyin bu tugagandan keyin nima ekasiz yana? Bundan keyin badrin ekamiz. Badrindan keyin badrinni noyabrgacha sotamiz. Noyabrda o'sha 15-larida badrinni olib, undan keyin rediska, kashnuchmi, ukropa ekiladi. Mana shu pomidordan necha pul siz daromad ko'rasiz? Pomidordan 15 million daromad olamiz. Badrindan? Badrindan 10 million. Ukrop, kashnichdan 5-6 million. Jami 35 million olsa ham bo'laveradi. Necha kishi ishlaysiz xonada? Bunda asosiy bitta o'zim, oilam, bolalarim ham bor. Ya'ni tashqari hech kim nima qilmaydi? Yo'q, yo'q. Soliq to'laysizlarmi yo'qmi? Soliq yo'q, to'lamiz. Mana endi menga bitta narsani gapirib bering. Bu qanday usulda qilingan va bilishimcha bunga o'tin, butun hech narsa yoqilmaydi. Yo'q, bunga o'sha fevralda bu 2 qavat termiz qilinadi. Agar o'ta sovib ketsa, 3-sini ham yopiladi, bo'lmasa sovuq bo'lmasa shart emas u. O'sha usulda o'zi sekin o'sha buni ichib plus 10 gradus bo'lsa ishlayveradi, bo'laveradi. Ya'ni shu qish sovuq kunlarida ham bemalol harorat yaxshi ta'minlanadi. Va hech narsa yoqilmaydi. Yo'q, yo'q, yoqilmaydi. Endi bir kichkina issiqxonangizni ko'raylik, keyin yana men eshitdim, hali chorvangiz bor ekan, shuni ham ko'raylik. Ha, chorvalarim bor. Ketdi, yuraveramiz. Mana hurmatli teletomoshabinlar, har bir qarich yer deyilgan, mana mana bu yo tarafga ham bu garimdor, adashmasam. Ha, Balg'arskiy. Balg'ar garimdorisi ekilgan va har bir qarich yerda unumli foydalanyapti. Yana bir narsa, mana ko'rsatish so'rayman. Bu tomchilatib sug'orish texnologiyasi,
Ya'ni oziqa adashmasdan ximiya ham shundan beriladi. Ha, oziqa, nima suvimizni ekonom qilish. Nechi barobar ekonom qilasiz? Biz 10 barobar suv ichimli suvni tejaymiz. Biz xonada ham mana shu deyarli bitta muddatda kelgan. Bu yerda ham 2,5 sotix hududda mana hozir hosil pishib, sekin to'lib kelyapti. 2,5 sotixdan bitta hovlida ikkita joy qilib 5-6 sotix joyida qanday mo'jiza yaratish mumkinligini bugun mana shu Andijonning Oltinko'l cho'ntak mahallasida ko'rish mumkin. Biz chorvamizni bitta ko'rsak agar bu yerda mana ko'chat chiqaramiz. Noyabrda 20-sida urug'i sepiladi. Bega jami 15 ming ko'chat sepiladi. O'zimga 2 mingta olib qolib, 13 mingtasini mana shu qo'ni-qo'shnimga, edan-bedan yillik klientlarim bor, ashlarga sotaman. Bundan qancha daromad qilasiz? Bundan 10 million daromad qilaman. Buni puliga chorva, asnaqalar. Bu Shodmonbek, bunda lekin ozgina ishlatasiz, to'g'rimi? Ha, bunda ko'mir yonadi. Ha, ko'mir. Ko'mirga qancha xarajatingiz bo'ladi yillik? Yillik 2,5 million xarajat. 2,5 million xarajat bor. Va urug'likka ishlatasiz, to'g'rimi? Ha. Hozir ekib qo'yganingiz nima bu? Bu bodring. Bu bodring bular tugagandan keyin bu yoqqa ko'chirish uchunmi? Yo'q, mana shu yerda pishib hosil olamiz. Ha, shu yerda pishib hosil olinadi. Ha, bodringni ko'chatni qayerdan olasiz u yoqqa? O'zim chiqaraman. O'zingiz chiqarasiz-a? Mana bir sotixa bu. Ha, bir sotix ham emas. Bir sotix ham emas. Mana eshitdinglar Shodmonbekning gapini. Bu yerda mana qancha dedingiz? 5 million daromad ko'rasiz. 10 million. 10 million. Mana jahl ham chiqib ketdi. 10 million tasavvur qiling. Bu yerda ham tomchilatib sug'orish. Juda unikal. Va yana hozir biz ko'rmoqchimiz, qarang, yurishga ham joy juda ham tor. Mana bu yerda chorva bor ekan. Kelingchi, Shodmonbek. Bu mollarni nech puldan olgansiz? Bularni nargilarini mana shunaqa paytda 2 million 800 mingdan olganman. Hozir 6 milliondan oladi. 6 million. Yilni oxirida qanchaga sotasiz? 12 million. 12 million. Bundan jami nech pul bo'ladi daromadingiz? 48 million bo'ldi. 48 million to'rtta chorvani o'zidan e'tibor beringlar. Mana hatto yozda sal sovib turish uchun preparay ham qo'yilgan. Mana yozda mol isib ketmasligi uchun preparay qilingan va men hayron qolyapman. Mana iltimos ko'rsatish so'rayman. Mana hozir biz chegaradamiz. To'rtta qo'shnining chegarasi. Bu yoqda ham issiqxona, bu yoqda ham issiqxona va hatto bu yoqda issiqxona va juda bir mana ko'ryapmiz odamlarda qanchalik omilkorlik. Bir qarish yerdan unumli foydalanish. Bu biz bilamiz, ba'zi bizda tumanlarimizda, ba'zi viloyatlarda 50-60 sotix joy bekor yotadi. Mana shu ma'lumotni, shu tajribani qo'llashsa, bu Andijondagi umuman vodiydagi mana shunday muhit, har bir qarish yerdan foydalanish menimcha bir savob ish. To'g'ri. Sababi bekorchidan ham Xudo bezor deydi. Siz o'zingiz mana ishlaganda nima qilasiz? Mazza qilib ishlaysizmi? Mazza qilib ishlaymiz-da, xalqqa foydamiz tegadi. Birinchi o'rinda o'zimizga daromad, mashina orqasidan to'g'ri qilganmiz, uy solganmiz. Hamma yo'q mashina olgan, mashina orqasidan qilyapmiz. Hozir damas, o'zimizda ekonchilik ishlaydi. Yana bitta narsa sizdan so'ramoqchi, o'zi bugun mana pandemiya, karantin paytida kayfiyatingiz qanaqa? Kayfiyatlarimiz yaxshi, endi uydan chiqmay o'tiribmiz. Mana dehqonchilikka qarab, chorvamizga qarab. Bolalaringiz nechta? Bolalarim ikkita, bir o'g'il, bir qizim bor. Rahmat. Qoyil qolmasdan iloji yo'q, mana ko'rdinglar, juda yer zich bo'lsa ham hamma sharoit qilingan. Assalomu alaykum. Muhabbat opa, yaxshimisiz? Zoommisiz? Men hozir ko'rib maza qildim. Shuncha ish qilibsizlar. Ha, juda xursand bo'ldim keliningiz bilan, mana o'g'lingiz. Shuncha ish qilishibdi, bu katta rahmat. Shodmonbek, o'zingiz adashmasam Rossiyada ishlagansiz. Ha, Rossiyada. Qayerda ishlagansiz? Ufada. Ufada. Qancha bo'ldi qaytib kelganingiz? 3 yil bo'ldi, 2 yil oldi. 2,5 yil qaytib keldingiz. Onaxon, siz xursand bo'lsangiz kerak-a? U joyda ishlaganman, bu joyda ishlagan farqi bor. Lekin o'zimizdagi yoningizda turib, ko'zingiz oldida turib ishlagan boshqa olamdan. Yaxshi daromad qiladi, Allohga shukr. 3 qizim ichida bitta shubham bor. Bitta yolg'iz o'g'lingiz bor. Bitta yolg'iz o'g'lim, ha. 3 qiz ichida. Allohga shukr, 10 nevara ko'rdik. Mana o'zimiz pensiyaga chiqdik, cholikam pro'da xolasa, mana. O'zingiz nima ish qilgansiz? O'zim pensiyagacha.
özümüzə dehqonçilik qilganmiz. Mana u vaqtda mana kolxozlarimiz bo'lardi, paxta ekardik. Mana kolxozlarimizda ashirlarga chiqib ishlardik, gektarlar olib ishlardik o'zimiz. Qo'shimcha daromad bo'lardi bunga. Bu o'zimiz nima? Hozir e'tibor beryapsizmi? Oxirgi shu 3-4 yilda juda tomorqachilik rivojlanib ketdi. Men hozir eshitib xursand bo'ldim. Sizlardan shu ko'changizdan fura kirar ekan. Sotish ham bu muammo-da. Shu sizga qarab qulayliklari yaxshimi? Juda ham yaxshi. Nimaga yaxshi ko'tarib birga olmaymiz, boshqa qilmaymiz. Kelishib mana olib chiqib qo'yib uzib qo'yamiz. O'zlari yashillashib chiroylarini olishib, mana shu bitta qo'ymasa terishib olib chiqib ketishadi. Moshina kerak qilib uyoqqa bu yoqqa olmaymiz. Uyimizdan bozorda qilib, uyda pulini sanab qo'yib chiqib ketishadi. Shunisiga biz xursandmiz. Mana dehqonchilik qilib yomon bo'lmadik. Mana ko'chatxonalarimizni ko'rdik, bodringlarni ko'rdinglar. Bitta cho'p yo'q. Ko'chat qilib, ko'chat qilib, tarqancha bir odamga tarqatadi bu bola. Mashina ko'chatlarimizni o'zimiz qilamizda, u ko'chat daromadi qo'shimcha bizga daromad bo'lyapti-da. Oilamizga plus. Qancha bir odamlar mana ekib, tikib, hozirgacha telefoni uzilmaydi. Uka nima qilay? Tashqaridan kirib olib ketishyapti-da, qishloqdan kelishadi. Uka nima qilay? Muncha kun bo'ldi. Pul beraymi? Uka nima qilay? Suv qo'yoraymi? Kapilni tortib qo'ydim. Qanaqa kapil bu? Qanaqa dori qilay? Telefon orqali tushuntirib, aytib, deb, uka muncha muncha kun bo'ldi ekaningizga, ha? Endi havoni beravering. Tomirini olib tutib oldi pomidorni. Necha yoshdasiz? 30 ga kirdim. 30 yoshda shuncha mana tajriba bor bugun orttirilgan. Mehnat qilsa, mehnat qilgan odam kam bo'lmaydi-da. Nimaga? Mana 40 yildan buyon shu dehqonchilik bilan shug'ullanamiz-da biz o'zimiz. Shuning orqasidan mana 3 ta qiz chiqardik. Bitta o'g'il uylandik. Sunnat to'ylarda kirdik. Shularda orqasidan mana 10 ta nevara ko'rdik. Allohga shukr, alhamdulillah, oldi nevaramiz mana 16 ga kiryapti. Shu mehnatni orqasidan qozonimiz qaynaydi. Mana tashqarida mana ishlarimizni xullas ro'zg'oringiz kam bo'lmaydi. Yoningizda puliz uzilmaydi. Nima qilaman desangiz, katta puliz bor, manada shatr qilasiz. Dehqonchilik, dehqon qilgan odam, ekin-tikin qilgan odam kam bo'lmaydi-da. Xullas o'zim boshimdan o'tgan uchun shuni ana qilaman. Buni biz ko'rmadik, qo'shimcha 11 tin, yo'q, unaqa narsalar nima bo'lmaydi. Nimagaki? Hali uyingizda puliz bo'lib turib, yaxshi narsaga shatr ishlatasiz-da, bir narsa kelsa ham shatr olasiz. Uyingizda dehqon odamda uydan pul uzilmaydi deb o'ylayman-da. Biz o'zimiz shunaqa bo'lganimiz uchunmi? Bu ikkilanib turgan odamlarga kimdir mana masalan hozir ko'rdim, 5-6 sotuqda qanday mo'jiza qilish mumkin ekan, to'g'rimi? Lekin bizda bir xil xonadonlar bor, tomorqalar bor, ko'rasiz endi kirasiz. Biroq uni gapirishmasin, lekin 20-30 sotuq yer bekor yotadi, ishlamay yotadi. 2 metr joy bormi? Shundan ham foydalaning. Ko'kat sep qo'ysangiz qancha? Hali urib-urib ana bozorlarimiz ham yo'mimiz yaqin. Soningizga uyingizni mana ro'zg'orda qom joy deysizmi, boshqa deysizmi, mana kelin somon pon deydi. Ana shuncha urib-urib olib chiqib sotasiz. Birovdan boy menga manaqa berib turing demaysiz. Chunki ishingizda bor. Ro'zg'orda manaqa qomal deb shu olib chiqib sotasiz ha? Kamomatingizni qilib kela olasiz. Prezident ko'rganda avvalambor ko'rish nasib qilsin. Ko'raylik. Men rahmat berdim shu odamga. Nimaga? Dehqonlarga hamma yo'q, mana yo'llarimiz ochiq, ha? Xohlaganingizcha nima qilasiz? Mana dehqonlarga, ha? Mana qancha bir hozir mana virus nimamiz bo'lyapti, shularga ham qancha yordam beryapti. Shularga men rahmat berdim shu odam prezident bo'lganiga. Men rahmat, chunki shu odamning qo'lida biz chiroyli yashayapmiz. Zamonimiz tinch. Mana dehqonchilarimiz nimaga? Xotirjam, maza qilib ishlayamiz. Begona yurtdan to'g'ri qaytib keldi o'g'lim. Chunki u yerda ishlagan bilan hali ko'nglim xotirjam bo'lmas edi. Nimaga? Voy, nima ish qilyapti ekan? Bolamni qonim to'yyaptimi-kin? Pulni nima emas? Menim u oldimda, yonimda yurib ishlagani menga ming marta yaxshi ekan. Prezidentimizga ming rahmat. Sharoitlar yaratib qo'ygani uchun. Mana gazlarimiz yaxshi, svetlarimiz o'chmaydi, suvlarimiz hech qachon o'chmanaqa bo'lmaydi. Qiynalmaymiz. Bozorlarimiz yaqin mana. Bir qadam chiqdik bozorimiz. Nimaki unaqa ma'lumot bo'lsa qilib olib kiramiz. Sharoitlar yaratib bergan. Prezidentimizga ming rahmat. Rahmat sizga. Opa sog' bo'ling, navaralaringizga bosh bo'ling. Rahmat. Andijon to'g'risida gapirganda albatta biz uni yer taqchilligini doim nazarda tutishimiz kerak. Masalan, Andijon shahrining aholisi bugun qariyb 500 ming kishini tashkil etar ekan, bu dolzarb muammo.
Lekin buni ham yechimi bor. Andijonliklar bunga boshqacharoq yondashdilar. Men andijonliklardan ko'p-ko'p marta bir she'rni eshitdim. Sizlarga ulashmoqchiman. Andijonliklar qayda yo'q. Andijonliklar oyda yo'q. Nima uchun oyda yo'q? Chunki oydan foyda yo'q. Shuning uchun qayerdan foyda bo'lsa, imkon bo'lsa, andijonliklar bu yerga shu o'zlarining shijoati bilan, o'zlarining g'ayrati bilan, o'zlarining shu ishni labzdan chiqish bilan kirishadilar. Bu masalaning yechimi qanday bo'ldi? Andijon shahrining yonidagi Bog'ishamol joyida adirlar orasida juda ko'p adirlar bor. Adirlar tekislanib, turli landshaft darajasida yangi Andijon shaharchasi bunyod etilyapti. Juda ajoyib tajriba. Ba'zi misoli xorijda, xususan Yaponiya, Koreya, Turkiyada mana shunday balandliklarda asosan qir adirlarda qurilgan imoratlarni ko'rib guvoh bo'ladi. Andijonliklar ham shu yo'ldan borib, jami 34 ta uyning qurilishini boshlab yuboribdilar. Shundan 23 tasi tijoriy uylar, 11 tasi 5 qavatli uylar bo'lib, ular ijtimoiy muhtoj oilalarga beriladi. Juda ko'p yana buni o'ziga xos jihatlari bor. Xususan, shu yerni o'zida 420 o'quvchiga mo'ljallangan maktab, shifoxona va 500 kishi, ya'ni ish joyi ham yaratiladi, ularga mo'ljallangan tikuv fabrikasi. Bu yerda qo'llaniladigan texnologiyalar juda zamonaviy. Xususan, 9 balga mo'ljallangan zilzila bardosh qilib qurilyapti va buning uchun doimiy nazorat juda kuchli o'rnatilgan. Quruvchilarning aytishiga ko'ra, mustaqillik bayramiga bu yerda yangi shaharcha qad rostlaydi. Quruvchilarga rahmat etib, albatta omad tilab qolamiz. Prezidentimiz olib borayotgan siyosatlari, tashabbuslarga biz ham labbay deb Grand Farm kompaniyasi shu mingta xonadonga biz o'zimizni xayriya nimamizni tashkillashtirgan edik. Shunda 200 ming so'mlik oziq-ovqat mahsulotlari, ya'ni 250 ming so'mdan naqd pul ko'rinishda 550 million so'm. 550 million, yarim milliarddan ziyod. Shu mingta xonadonga shu bugungi kunga holatda bir xonadonga shular tarqatmoqchi edik. 300 minglik shu produktdan ichiga hozir nimalar kiradi? 5 kilo yog' bor, 10 kilo kartoshka bor, 10 kilo un bor, shakar bor 5 kilo. Hamma yo'q 5 kilodan. Hammasi 5 kilo. Makaron, hamma shuning ichiga kiradi. Bugun O'zbekistonning umuman viloyatlar to'g'risida gapirganda faqat bu qishloq xo'jaligi yo paxta yo g'alla emas, balki ayniqsa bu yil ilm va ma'rifat yilida bu zamonaviy texnologiyalar ham nazarda tutiladi. Biz hozir Farg'ona vodiysidamiz, Andijondamiz, lekin men o'ylaymanki, yaqin kelajakda O'zbekistonda ham o'zini silikon vodiylari paydo bo'ladi va bu yil Andijonda shu yilimizga monand bo'lish uchun mana shunday ajoyib IT park, Digital City, ya'ni raqamli shaharcha loyihasi amalga oshirilyapti. Shu loyihani koordinatori Ziyodilla Samadovdan iltimos qilmoqchiman, gapirib berishingizni. Bu nima loyiha, qanchada amalga oshirasiz va bu qanday ish joylarini yaratadi? Bir yilda qancha foyda berish mo'ljali bor? Shu Digital City, ya'ni raqamli shahar loyihasini boshladik. Boshlaganimizga bir oydan ko'proq vaqt bo'ldi. Bu davr mobaynida biz ushbu Texnopark loyihasida bir nechta loyihalarni amalga oshirmoqchimiz. Xususan, co-working markazi 36 kishidan 36 ish o'rniga mo'ljallangan co-working markazi asosan shu dasturlar sohasida faoliyat olib borayotgan mutaxassislarga alohida ish o'rni yaratib beramiz. Unda yaratilgan ish joyimizda barcha qulayliklar, ega ish joylari yaratiladi. Bundan tashqari bu yerda eng asosiy urg'uni kadrlar tayyorlashga qaratmoqchimiz. Ya'ni bu yerda bir vaqtda o'zida 76 ta odamni o'qita oladigan IT akademiya tashkil qilinadi. IT akademiyada asosiy maqsad yoshlarga dasturlash, bundan tashqari dizayn, umuman IT sohasiga aloqador barcha yo'nalishlarni qisqa vaqt mobaynida o'qitib, ularni yetuk mutaxassis qilib yetishtirishni niyat qilganmiz. Bundan tashqari bu yerda yana rezidentlar uchun alohida xonalar ajratilgan, ya'ni biz shu yerda o'zida mutaxassislarni o'zimiz o'qitib, shu yerda o'zida ish bilan ta'minlaymiz. Agar kerak bo'lsa, ularga kredit asosida texnikasini, kompyuter jihozlarini berib, shu yerda o'z ish bilan ta'minlashni yo'lga qo'ymoqchimiz. Jami nechta ish joyi yaratiladi? Hozirgi birinchi bosqichda bu yerda 87 ta ish o'rni yaratiladi. Asosan bu yerda o'sha xorijiy tillarni mukammal biladigan va bundan tashqari axborot texnologiyalari sohasida yaxshi bilim malakaga ega yoshlarni yig'ishni hozirdan boshlaganmiz. Omad tilaymiz. Daromadini ayting. Qancha daromad yoki bu faoliyat bepul amalga oshiradimi yoki daromad bo'ladimi? Albatta, bu yerni endi o'zini
to'liq qoplash maqsadida to'liq bepul bo'lmaydi, no bu yerda shunaqa narsani yo'lga qo'ymoqchimiz. Agarda yoshlar ushbu soha bo'yicha yetarli bilim malakaga ega bo'lsa, biz ularni yo'naltirish maqsadida bepul o'qitamiz. Bundan tashqari pullik kurslarimiz ham tashkil topgan. Bular orqali umuman ko'rsatadigan xizmatlar evaziga 1 yilda 4 milliard so'm daromad qilish rejalashtirilgan. Omad tilaymiz, juda unikal loyiha bu va o'ylaymizki, O'zbekistonda o'zi dasturi bor. Bunday Digital City'ler juda ko'p bo'ladi. Mana hurmatli teletomoshabinlar, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bugun dam olish kuni bo'lishiga qaramasdan ish juda qizg'in. Bu fabrikani ochilganiga bor yo'g'i 15 kun bo'ldi. Shuning uchun biz shu korxonani rahbari bilan gaplashmoqchimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Muborak bo'lsin. Rahmat. Boringlarga. U nechta odamga ish joy yaratyapsizlar va bu fabrika o'zi biz bilamiz, bu klasterning oxirgi davomi. Chunki klaster bu mana shunday tayyor mahsulotni chiqarish kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Shuning uchun siz hozir shu to'g'risida gapirib bering va qaysi dalalarda bu paxtalaringiz bugun ekilish boshlandi? Asosan klasterlarimiz Buxoro viloyatida GBM Romitex klaster bo'lib ochilgan. Va Buxoro viloyatida 27 ming gektar paxta maydonlarida paxta yetishtiramiz. Va hozirgi kunda Buxoro viloyatining o'zida kunlik 70 tonna ip kalava mahsulotlari va kunlik 70 ming metr jins materiallar ishlab chiqarish yo'lga qo'yyapmiz. Umumiy 120 ming metr kvadratli joyda. Va u chiqarilgan mahsulotlarni Andijon viloyatida tikuv fabrikalari tashkil qildik. Birinchisi bu ko'rib turgan korxonamiz. Bu yerda 1200 kishilik ish o'rni yaratildi va oxirgi asosan Yevropa lik klientlar uchun mahsulotlar yetkazib berishni xudo xolasi boshlayapmiz. Yonimizdagi korxonamiz Bobur XBK korxonasi va kunlik 30 ming dona jinsi mahsulotlari ishlab chiqarishi va qo'shimcha 2600 kishilik ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan va u fabrikamizni ham 2 oydan keyin xudo xolasi ishga tushirish mo'ljallangan. Hozirda qurilish montaj ishlari davom etyapti. Do'stlar, mana shu mahsulotlar qaysi davlatlarga eksport qilinadi va yiliga bu necha million dollar tashkil etadi? Bu mahsulotlarimiz asosan Yevropa magazinlar zanjirlari bilan kelishuvlarimiz bor va Turkiyadan magazinlar zanjirlari bilan kelishuvlarimiz bor va bu korxonada mavjud hozirgi korxonamizda yillik 11 million dona mahsulot va yillik 30 million dollarlik eksport rejalashtirganmiz. Ikkinchi korxonamizda esa yillik 9,5 million dona jinsi mahsulotlari va yillik 74 million dollar eksport rejalashtirilgan va bu uchun kerakli zamin, kerakli tayyorgarliklar hammasi kelishuvlarga erishilgan Yevropa kompaniyalari bilan. Masalan, mana shu yil bo'yicha umuman klaster tizimida shu Buxorodagi daladan boshlab, shu mana Andijondagi ishlab chiqaruvchi, mana ko'ryapmiz, bu yerda 1200 ish joy, jami qancha ish joy yaratilgan? Jami umumiy Andijon viloyatida hozirgi kunda 2 oy ichida ish boshlash kerak bo'lgan 4 mingga yaqin ishchi o'rni va undan tashqari Andijon viloyatida yana 500 o'rinlik to'quv va bo'yoq fabrikasi hozirgi kunda qurilyapti va Buxorodagi 2000 kishilik kontingent bilan birga umumiy hozirgi bizning korxonalar majmuasida 6000 kishilik ishchi o'rinlari yaratilyapti. Omad tilaymiz, hamma niyatlaringizga erishib turinglar. Sog' bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Hüseyin Bey. Nasılsınız? Yorulmadınız mı? İyi, hoş bulduk. Yorulmadım. Yeni fabrika hayırlı olsun. Allah razı olsun. İşleriniz nasıl? Çok iyi maşallah. Eğitime başladık. Bir 15 gün eğitimimiz var. Ondan sonra inşallah eksport yapmaya başlayacağız. Eksport mallarımızı keseceğiz. Bu korxonada asosan yangi iş oranları ve asosan Avrupa pazarı için tashkil qilganmiz. Hozirgi kunda Avrupa pazarıdagi magazinler zanjirleri bilan Zara, H&M, Tommy Hilfiger kabi klientlar bilan kelishuvlarimiz tayyor va bu fabrikamiz ishga boshlashini kutib turishdi hozirgi kunda va xudo xolasa tez orada Yevropa bozoriga mahsulotlarimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan etiketkasi bilan birga
boradi xudo xolasa. Eksportda asosan bu texnologiyalar butun Yevropani talablari asosida tayyorlangan. Bu hozirgi kundagi fabrikamizdagi jihozlar Yevropani talablariga ko'ra mos qilib tanlangan va unga ko'ra bu yerga olib kelinib o'rnatilgan. Bir numarası içinde olacak diye düşünüyorum. Tamam, çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Yani. Tamam. Umidaxon, mana ko'rib turibmiz, fabrikada 1200 ta odam ishlayapti. Oralarda masofa saqlangan. Lekin baribir sizlar xavfsiz choralarni ko'ryapsizlarmi? Albatta, albatta eshik tagida dezinfeksiya qilinyapti, istimalarimiz o'lchanyapti, qo'llarimiz yuviladigan mana bu dezinfeksiya qilinadigan suvlarda yuvib, keyin kiryapmiz. Yoki kirganda ham orali masofalarni saqlab, o'zimizni himoya qilgan holda ishlarni boshlayapmiz. Mana bu qizlar asosan qayerdan kelib ishlashadi? Hozirda bu qizlar Andijon shahridan kelishgan. Sababi hozir karantin sabab uzoqdan kelishga qiynalmasin deb, lekin uzoqdagi qizlarimizga ham mashinalar qo'yilgan, olib borib olib kelishlar xizmatlari. Bu qizlar taxminan qancha maosh olishadi? Qizlarimiz o'rtacha 1.5 milliongacha oylik olishadi ishchi qizlarimiz. Chet eldagi fabrikalarda, chet eldagi asosan Turkiyadagi fabrikalarda havas qilib qarar edik. Endi bizda ham shunaqa imkoniyatlar bo'ldi. Mana fabrikalarimiz zo'r, mashinkalarimiz eng so'nggi rusumdagi mashinkalarda tikyapmiz. Hammaligi xursand. Oyliklari ham yaxshi, oziq-ovqatlari ham, ovqatlanishlarimiz ham, oshxonalarimiz ham yo'q chiroyli. Endi sizga bitta savolda, mana masalan shu mahsulotni ishlab turgan shu mahsulotni dunyoga Parijda kiysa, Italiyada kimdir kiysa, siz qanchalik xursand bo'lasiz? Buni aytib berish juda qiyin, qanchalik xursand bo'lishdi. Buni hozir ichki bozorga chiqarishdan tashqari, yana eksport qilishga ham tayyorgarlik ko'ryapmiz. Qizlarimiz nazoratda, hammalarini choklarini tekis bo'lishiga, eksport savdo ko'tarilishiga hissamizni qo'shishimizdan xursandmiz. Andijon viloyatida xalqaro press-klub masofada turkumi bugun yakunlanadi. Biz bu yerda 3 kun davomida bo'ldik va aytmoqchi bo'lganimiz, hayot karvoni davom etmoqda. Hayot uchun zarur bo'lgan barcha sohalar, tarmoqlar ishlayapti. Dehqonlarning kayfiyati yaxshi. Aytgancha mana shu kunlarda aynan biz kelgan kunimiz viloyat bo'yicha chigit ekish ham yakunlandi. Tadbirkorlar ishlayapti. Yirik-yirik tashkilotlar bo'ldik va biz fursatdan foydalanib Andijon viloyat hokimligiga, hokimlikning matbuot xizmatiga va Andijon teleradio kompaniyasiga hamkorlik uchun mana shu murakkab bo'lgan sharoitda bizga yordam berganlar uchun katta rahmat aytamiz.